Mana aziz vatandoshlar, ikkita hafta oldin patriot bugun chiqib ketyapti yo'lga. Ekrandagi raqamlar telefon qilib bron qilaveramiz. Toshkentdan Rossiyaning barcha katta shaharlariga o'sha chotka avtobuslarimiz qo'yilgan. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, telefon qilib joy bron qilaveramiz. Ismim Jobirman. Mana sharoitlari, konditsioner, telefon zaryad qiladigan joy, tualet, xolodilniklari bor, i kamera nabledenasi ham bor kuzatuvda. Shuning uchun sharoitlarni so'ramoqchi bo'lsangiz, sharoitlari chotki mana. Ikkita avtobusimiz va unisi ham ketyapti, xudo xolasa. Bunisi ham ketadi. Bunisiga endi odamlar kelishni boshladi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilavering. Qanaqa informatsiya kerak bo'lsa, hammasiga javob beramiz. Telefon qilib joy bron qilaverasiz, xudo xolasa.